xalqimizda ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deydi. Xullas, diqqat bilan tomosha qilib turasizlar. Chexona mehmonlari. Demak, mehmonlarimiz Best Tools do'koni xodimlari Azizjon Muqimov va Sergey Petkevichlar bilan har bir oila uchun zarur bo'ladigan ustachilik va bog'dorchilik uskunalari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Tushunsizlar studiyamizga. Hozir mana meni otajonim tomosha qilib turibdilar, dadajonim. Yaxshiroq hozir bizni tomosha qilib hammasini ko'rib, bilaman aniq talab bo'ladi bugun sizlarga dadam tomonidan, chunki juda ham yaxshi ko'radilar. Albatta, qarang, Chehrona, uyda eng ko'p kerak bo'ladigan narsalardan biri bu arra, to'g'rimi? Arralar ham qarang, zamonaviy. Har xillari chiqqan. Ishlab ketdi-ku bu. Ishlab ketdi. Ishlaychi qani bu? Qanaqa arra? Assalomu alaykum, bizani oynayajahon orqali kuzatib turgan barchaga. Bu arramiz endi katta arralardan ustunli tarafi juda ham ko'p. Uy-char uyda ishlash uchun nima desam bo'ladi? Qulay, kichkina. Bu ko'proq nimalarni kesadi? So'l uy sharoitida misol uchun parklarimiz bor, uy sharoitida bog'larimiz bor. O'sha daraxtlarni misol uchun butalashda juda ham kerak bo'ladi. Endi bitta narsa, biz avvallari o'sha ikki tarafdan tortadigan randa bo'lardi, arra derdik va qo'l arrasini bir kishi ham og'ir bo'lardi. Qarang, zamon texnika rivojlanib, mana qo'lda kichkinagina arracha. U yerda biz katta motorli arrani ham ko'ryapmiz, ha? Nima deyiladi u? Benzopila. Benzopila, motorli benzinda ishlaydigan xullas arra. Og'ir noqulayroq biroz, to'g'rimi? Uni qilgan ishini bu qila oladimi? Yo'q. Qila olmaydi. Da. Qila olmaydi, to'g'rimi? Chunki katta daraxtlarni unda kesasiz, to'g'rimi, Sergey? Da, xuddi shuni. Yo'q, masalan, biz ozgina kichkinagina narsaga bari arra degan narsani ishlatganimizda, baribir kimdir o'sha qo'polroq arraga murojaat qilishi mumkin-da, to'g'rimi? Kattaroq, to'g'riroq. Katta ish qiladigan. Bu yerni arramiz. Yeturing, yeturing, nima? Bemalol gapiring, bemalol gapiring. Ya'ni o'rmonlarda, mana shunaqa joylarga qalin katta daraxtlarni qalinlik 1 metrlik, 2 metrlik arralarni bilan daraxtlarni kessangiz bo'ladi mana shu arralarni. Endi men mana shu kichkinagina arralarni ishini ko'rmoqchiman-da. Mana shu, demak, g'olamizni kesa oladimi bu? Arralab bera olamiz. Da, hozir ko'rsatib beraman. Qani bitta ko'rsatsangchi bu tomoshabinlarga. Diqqat bilan kuzatamiz. Mana azizlar. Qoyil. Qoyil, qoyil. Kichkina demak, bizni ko'taramiz siz dedi. Qoyil. Albatta. Qancha vaqt ketmadi? Bir necha soniyada. 5-4 sekund. Qoyil, buni hamma uyda ishlatishi mumkin, to'g'rimi? Uyda ham ishlatsa bo'ladi. Boltalar, kichkina arralar kerak emas menimcha. Siz ko'proq xaridorgir mahsulot qaysi biri? Eng ko'p talab qilinadigan. Har bir xonadonga kerak bo'ladigan molotok. Hammamiz ishlatganmiz bu sharoitda. Bolg'a. Bolg'a. Molotokni ham hozir 21-chi asrlarda chiqib ketdi. Bitta ko'raylik. Nima qilyapti bu? O'zi ishlab beryaptimi buni? Ya'ni o'zini maxsus joylari bor. Masalan, il olishga poli zanit bo'lsa, band bo'lsa, ya'ni prosta olib qo'yib qo'yishingiz bo'ladi. Hozir magneti bormi yo joyi bormi? Magnet bor. Magneti bor, ya'ni o'zini joyi. Demak, mixni yopishtirib olib, sug'ursangiz ham bo'ladi sразу. Ha, bir xil ustalarda nimadir ushlab turgan bo'ladi. Mixni olishga, demak, yana bitta qo'l kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bu bemalol o'zingiz olsangiz bo'ladi. Zo'r, zo'r. To'xtang, buna qilamiz. Hozir mana shu tomoshabinlarga ko'rsatsam, mix qanaqa olinyapti, shuni ko'rsatasiz. To'xtab turing, to'xtab turing. Xo'p, mana shu yana bitta ko'rsatib turing, operatorlar mana shu krupniy olib berishadi. Paxta turaversin. Qani? Olding, yaxshi. Zo'r. Zo'r. Gap yo'q. O'zini magneti bor. Shu bilan? Da, shu bilan. Mix qo'qiladi. Voy. Bale, mana bu turibdi-ku, buni qo'qsa bo'ladi, to'g'rimi? Da. Ha, zo'r. Sergeyni kuch ko'proq. Sergey kuch ko'p. Chunki ko'p ko'rsatib berasiz, to'g'rimi? Yo'q, xaridorlarga. Uyimizda ustashatganmizda bir usta patologga nima qoqiyotuvdi. O'sha esimda-da uni uzat, buni uzat. Da, bu tunaqa narsa, ya'ni magneti bor o'zi. Yaxshi, yaxshi ekan. Juda ham zo'r. Ish unumini oshiradi. Bu bobolarimiz uchun eng kerakli instrument deb o'ylayman. Har bir uyda uzum bor, to'g'rimi? Toqqaychi. Toqqaychini yengicha variantlari bor mana. Juda ham chiroyli. Buni lekin, buni bitta yomon tarafi ham bor. Yosh bolalarga oldida turish mumkin emas. Masalan, ishlatsa, masalan, qaytmaydi bu. O'sha bitta yomon tarafi. Kesadi, tamom, qaytarib bo'lmaydi. Yo'q. Voy, qo'lim og'riyapti deb qaytarib qolishi yo'q. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Kesib qo'yadi oxirgacha, to'g'rimi? Buni yana bitta narsa, xavfsizligini aytdingiz, to'g'rimi? Yosh bolalar qo'lda turmaslik kerak. Bu, qarang, akkumulyatorda ishlayapti hozir, to'g'rimi? Akkumulyatorda. Zaryad oladi. Zaryad qanchaga yetadi, masalan? 20 minutgacha bitta zaryadkasi ishlab beradi. Ikkita komplektida bo'ladi. Arradachi. Ikkalasi bitta komplekt bo'ladi. Narxlari 1 million 700. Narxlari yozilgan mana. 1 million 700. Ikkalasi ikkita batareykasi bilan ichida zaryad ustroysi. Komplekt bo'ladi. Ikkalasi, da, bitta komplekt. Tushunarli. Buchi, mana buni bu endi ko'pchilik biladi. Surxondaryo, Qashqadaryo taraflarida ko'p qo'ylab o'xshadi. Da. Qo'ylarni anaqa ustidagisini olib tashlaydi, sochi. Yungini olib. Yungini oladi. Qo'yingni oladigan apparatimiz, akkumulyator bo'lgan.
sakalını atlaşıyoruz da koylar. Demek bu sartaraşkanlı da işletilmiydi. Bunu çoponlarımız, koylar ko bir insanlar için koyla yüngün olur. Çoponlar için hem imkaniyetler var. Albatta. Çünkü ulanı uzur yapıyız buldum. Kayçı da siz eski zamanda kayçı. Eski yaz. Kayçı da. Onu terisini kes olgan payıda, yaz payıda da kurtlaşı mümkün teri. Şu için bu kesmiydi umuman. Koyu benim olan. Demek koyuge azar vermezden. Bana azizler kim uylarda koyu baksa. Hamamız gerekli. Bu albatta. Uyda bereke bola deydi ki koyu bari. Bizde bu hayat diyeyim ki tamoşabilirlerimiz bizi tamoşa kılçadır. Albatta. Üçünün yakışı malum. Bunu hem kuvvetli 20 dakika mı? Bitti bataryaki 20 minut işliydi. İkide bataryaki az bor 40 minut geçişle beradı. Bu elektrik iskiler yani bu. Yani kuvvet tutup işletilir. İşletilirse bo'ladi. Yakışı. Doğrusu benim itibarımda aziz bana bu çiroyli çimadan tarttı. Karın içi de. Son sanoğu yok kaç uskuneler bana azizler. Soğuğa çünkü erkekler için en zor soğuğa. Kimlerge tavsiye kılarsın bana şunu? Elektriklerimiz alışısı böyle de. Her bir konu da olur. Hem kere böyle. Uyumuz hem kere ki. Atvorkalar var. Atvorka kim durum sonra koşundan çıkıp sonra yürüyüş yaptı. Zor bu. Bunun narkı kaç aziz? 665 milyon çıkıp attı. 665 milyon. Yaman yemez. Bana şu hamması. Bitti nabor. Nabor. 665 milyon. Bu da hamma. Atvorka. Ustalar için gerek linyaykalarım var. Urvinle var. Tişotkalarımız var. Atvorkaların hılma hılı. Elektrikli bir morşadır. Sergi az yine bulsayım ama bilimim var iken mi? Dadamın şu instrumentler varlığını spotla yapma bana. Kengisi için. Bunu kim giyiyor asasen? Bu yan bu şarajda yine maşinasını kop açıp yapar. Yerle bola diyor. Tuning kılaman, ozum kılaman deydigan insonlar uchun. Bu ham uy sharoiti. Buni narxi 544 ming so'm ekan. 544 ming narxida. Nechta stotay chiroyli. Endi o'g'il bolalarni aralashtirmaysiz, stotay qiling. Bunda qancha sanog'ini ishlamaysiz? 58 ta predmet. Bunda 98 ta predmeti mavjud. Ichida 98 ta, a unda 58 ta. Shuning uchun u arzonroq ekan nisbatan bunga. Demak, buni o'sha mashinada turish kerak. Mashinaga buzulib qoladigan bo'lsa, endi biz o'zbek xalqimiz to'g'risi birinchi eskiroq mashinani minib ko'ramiz, usta bo'lib olamiz, u buzilib. Har tumanni qarshi olib qo'ygan yaxshi ekan. Yangi mashinada kerak bo'ladi. Yangi mashinada uncha buzilmaydi-yu. Endi qarang, mana e'tiborim tortgan narsa mana shu qaychi bo'ldi. Men ijtimoiy tarmoqda ko'rdim bu qaychini. Aylanar ekan-a bu? Aylanadi, 360 gradga aylanadi. Bu gazonni, ya'ni maysani qirqib ko'rsatganingizda, yana nimalar ishlatsa bo'ladi, qarang. Xayrlar. Misol, naqasiga bunaqasiga. Ayollarimizga gullik ekishadi. Qimmat, qimmat. Misol uchun xonadonligida, to'g'rimi? Hovlilarda katta bo'ladi. Da. Ularni misol agar elektrikli, benzinli asboblarimiz kesib qo'yishi mumkin. Ularga ziyon yetishi mumkin. A bu akkuratni o'zligi ushlab, misol uchun kesishi bo'ladi bemalol. Mana azizlar, ekraningizda Instagram sahifalari aktiv etib turibdi. Bemalol ularni Instagram sahifalariga kirib, Sergeydan va Azizdan nima xaridor qilsa, nima xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol bitta zo'r narsa qarang. Mana agar mabodo egilib ishlashga qiynaladigan odamlar bo'lsa, qarang mana. Buni mana bunaqa qilib ham, qani operatorlarimiz mana bunaqa qilib ham yerdagi maysani bemalol kesish mumkin, to'g'rimi? Egilib yurmaydi. Egilib yurmaydi. Shuni o'zini, buni ham aylantirsa bo'ladi, to'g'rimi? Hammasi aylanadi, uchi bir xil, ikkalasi. Bu kichkina varianti. Buvilarimiz, bobolarimiz qiziqishadi, ularga bemalol bersak bo'ladi, hovlida ish qilishni yaxshi ko'radiganlar uchun. Ana endi eng kerakli bo'ladigan narsalardan biri bu bolta. Bu maxsus bormi? Bolta bormi? Ko'rmadim. Chiroyli bolta ekan, qarang. Kimlar uchun tavsiya? Nega kichkina? Buning uchun. Kichkina ixcham tog'lik olib chiqib ketishadi ko'pchilik. Piknik qilaman deydi yoki bo'lmasam ovga olib chiqib ketishadi-da. Kabob pishiramiz deydi, ovqatlanamiz deydi, to'g'rimi? O'shanda o'tinlarni chopib ishlatishga, to'g'rimi? Demak, bu qolipi. Bu qolipi. O'zi qo'lda olib yurish uchun. Unaqa qimmat emas, azizlar. 620 ming. Unaqa qimmat emas. Bitta bolta. Lekin butun umr ishlatadi, to'g'rimi? Finlandiya boltasi 25 yil garantiya beriladi bunga. Oho. Finski bolta. Ha, o'shaning Finlandiyaniki. Mana hatto katta bolta ham bor ekan, mana. Bular katta boltalar, bular dachaga o'tin yorish uchun kerak bo'ladigan boltalarimiz. Bu kalun deyiladi, o'zbekchasini bilmayman lekin. Bu faqat o'tin yorish uchun. O'tin yorish. Ayrim qassoblarimiz ham ishlatadi, suyakni anaqa qilish uchun. Yo'q, bu o'tin uchun. Qassoblarimiz uchun. Buni bemalol bo'ladi. Yaxshi, bizda yana nimalar bor? Tomoshabinlarimiz. Sergey, biz nimalarni ko'rmadik? Mana Sergey buni o'zi addeli tushuntirib bersa. Sergey tushuntirib bersalar bo'ladi. Sergey, siz ham gapiring. Men sizni gapirishingizni xalq sizni eshitsin. Ya'ni bizani izgirdga shakl beradigan qaychimiz bo'ladi. Hop, u ham Finlandiyaniki. Uzun bo'ladi u ham. Juda ham ajoyib. Bunday masalan bo'y yetmaydigan joylarga bemalol ishlatib tursangiz bo'ladi. Archalarni butuyimiz biz, shoxlarni to'g'ri. Izgirdli uchun bu. Archa chiroyli shakl berish. Shakl berish. Buni daraxtni anaqalarning shoxlarini kesolmaydi. Yo'q, yo'q. U faqat shakl berish. Shox ketishi shox ketishga bu, a? Bu mana. Bu ham xuddi shunaqa katta bo'ladi. Bu просто sal boshqacharoq bo'ladi, metal qalinroq bo'ladi. O'sha hisobiga bu ishlatiladi bu narsa. Archalarga bu.
Aha. Uskunalarda ham qulayliklar qancha? Akmalarga yoqdimi sizga bu uskunalar? Oldin qanaqa bo'lardi, hozir qanaqa ko'ryapsiz yangiliklarni? Nima deysiz? Fikringizni ayting. Ana mikrofon bor, akmalarga sizga. Yaxshi. Yaxshimi? Anaqa bir narsa aytmoqchiman-da, hozir. Ayting. Alisher Navoiy aytgan ekanda, azizim bu dunyoga bevaqt kelibmiz degan ekan. Shundan ma'no kelib chiqyaptiki, qarang, texnika asliga yana kuchayib ketdi-da. Yani bizani texnikaga qadab qo'yibdi. Yani bitta fikrim bor, ma'lumot tomoshabinlarga ham yetaman. Bu ayniqsa arrani. Ishlatish kerak. Lekin arraga dam berganda qo'l arrada ham ishlatib sal bo'lsa ham fizkultura qilinadi. Ha, jismoniy harakatdan bo'lish kerak demoq. Albatta, albatta bo'lish kerak. Keyin buni texnika xavfsizligi bor-ku. Shunga ham rioya qilish kerak. To'ppa-to'g'ri. Aks holda qo'lingizda qattiq ushlab turmasangiz, o'shancha ayollar uzoqroq tursin. Qattiq ushlamasangiz, buni motorni ishlatgandan keyin qo'lda chiqib ketishi mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Mana texnika bezapasnisizdir, ustunligi shunga ahamiyat bersa juda chiroyli. To'ppa-to'g'ri. Lekin narxini ham bir o'ylab ko'ringlar. Albatta. Lekin narxi sifatga qarab ekanda akmalarga. Chunki 25 yil qancha muddat anaqa beryapti? Bular javob beryapti mahsulotga. Mayli. Lekin bitta xo'jalikka shu asboblar shart. Shart, shart. Kerak. Har bir uyga kerak, to'g'rimi? Qachongacha qo'shninikiga go't so'rab chiqib olasiz? To'g'ri. To'g'ri. Har bir uyda bo'lishi kerak. Rahmat Akmal aka sizga. Rahmat ustoz. Bu bel kurak-a? Aha, lapatka deymiz, bel kurak. Katta kichkina. Yoshlarimiz endi hozir lapatkaga uncha qiziqishmaydi-yu, uchun uyga bitta olib qo'ysa, misol uchun qiziqishdan bo'lsa ham bitta chop ko'radi. Mehr menimcha uyg'onsa kerak. Gap yo'q. Biz endi qishloqda ishlatganmiz bunaqa lapatka, faqat oddiyrog'ini ishlatganmiz. 859 ming ekan. Mana aziz Finlandiyaniki. Zo'r. Katta rahmat sizlarga. Rahmat aziz Sergey. Sog' bo'linglar. Chiroyli suhbat bo'ldi. Biz yangiliklarni tomoshabinlarga, demak, ilinishga harakat qildik. Xudo xolasi ishingizga rivoj, hamkorlik davom etadi. Mabodo yana qandaydir yangiliklar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Albatta sovg'a olishga boraman. Chiroyli narxda qilib berasiz. Albatta. Sen kelinglar. Sergeyga alohida rahmat deyman. O'zbek tilida chiroyli gapirganingiz uchun. Albatta. Salomat bo'ling. Hurmat uchun rahmat. Sog' bo'ling. Yana kutib qolamiz. Tashakkur. Sog' bo'ling. Azizlar, bizda e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng demak qaytamiz. E'lonlar. Ko'rishamiz.